Assalomu alaykum. Arab tilini noldan boshlang'ich ta'limdan o'rgatuvchi 3 ta mashhur kitob haqida gaplashamiz. Yurtimizdagi ilk marotaba o'rganuvchilar asosan eng ko'p o'rganadigan kitoblardan biri bu Muallim Isoning kitobi hisoblanadi. Ushbu kitobning boshqa kitoblardan eng asosiy farqlaridan biri shuki, Muallim Isoning kitobida tajvid qoidalaridan so'ng Qur'oni Karimning 30-porasidagi barcha suralar tajvid qoidalari, ya'ni rangli harflar bilan belgilangan holatda joylashtirilgan. Keyingi 2-chi mashhur kitobimiz Arab tilini o'rganaman nomli kitob. Ushbu kitobning Muallim Isoningdan farqi, bu kitobimizda 30-poradagi suralar keltirilmagan va tajvid qoidalari bilan oxirgi darsi yakunlangan. Keyingisi boshlang'ich arab tili saboqlari kitobi. Bu kitobimizda yuqoridagi 2 kitobdan farqi shundaki, bunda tajvid qoidalari to'liq keltirilmagan va yozuvlari birozgina farq qiladi. Ushbu kitoblarni bir-biriga bog'lab turuvchi bitta xususiyati bor. Mana shu 3 kitob ham arab tilidagi harflarni boshlang'ich darajadan yuqoriga qarab ko'tarilib yozilgan. Ya'ni alif, ro, za, ta, mim shaklida tartib bilan boshlangan. Aziz o'quvchilar, sizlar ilk boshlang'ich ta'limni mana shu kitoblardan qaysi biridan olgansiz? Kommentariyada yozishni unutmang.